Butun Toshkentda meni qaynimdan boshqa konditsionerchi yo'q-de. Hali seni uyingga ham o'sha kelmagan bo'lsa bo'ldi ish qilib. Eshigini qulfla tez. Tinchlikmi? Bo'l, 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 bo'la qol. Xo'p, hozir. Menimcha seni uyingga ham qaynim keldi-yu. Menga hali hech kim telefon qilmadi-yu. Konditsionerchilarga meni nomerimni bergansiz-u? Ana, qilishyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Konditsioneringizni olib kelgandim. A, bo'ldi, kelinglar, birinchi podyezd. Aniq meni qaynim. Точно. Voy, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz uyingizmi? Lola opam yaxshimilar? Ha, yaxshilar. Kiraveringlar. Hop, qayerga qo'yamiz? Mana bittasini koridorga, bittasini спальня ga qo'yish kerak. Voy, bo'tga kirmaydi, namuncha qo'rqasiz? Ayoda temir tersaklarni o'rnatyapti. Aytdim-ku senga, точно shu deb. Ha, Sal qoldi-ya. Zafar bo'lardim. Nima qilibdi? Nimadan qo'rqasiz? Voy. Katta janjal bo'ladi. Sochingni bittalab yulmasin yana. Men yuldirib qo'yaman-da sochimni.